düşman safını sindirar Halid ibn Valid mücahidge ders bolar Halid ibn Valid Bu Halid ibn Valid radıyallahu anhu bolar Düşman safını sindirar Halid ibn Valid mücahidge ders bolar Halid ibn Valid Düşman safını sindirar Halid ibn Valid Mücahidge ders bolar Halid ibn Valid Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala rasulihin nebiyil kerim ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Amma ba'd. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh. 628. miladi seneden beri Fars mağlubiyetke uçrap ketkenden kekin bir ortası tehdit kılıp hücum kılmagan demir. Halid ibn Velid radiyallahu anhu ecnadin mintaqasını işgal kılgenden kekin indi gamge tüşüp kaldı bular. Ciddi hatar borligini sezib qoldi. Herakl endi Antakiyaga yetib bordi. Antakiyadan turib 5000 askarni yana Dimashqqa yubordiki, Dimashqdagi askarlarga kuch qo'shilishlik uchun. 5000 lashkarga Kolos degan odam qo'mondan bo'lgan. Lekin qiziq yeri, bu Kolos 5000 askar bilan Dimashqqa himoya qilishlik uchun keldi. Bu Herakl Qaysarga bir katta va'da berib keldi. Men Dimashqqa borib musulmonlar bilan kurashib shu nayzamga Xolidni kallasini olib kelaman. Bo'lmasam sizni oldingizga kelmayman degan katta va'da bilan Kolos Dimashqqa keldi 5000 askar bilan. Kolos Dimashqqa yetib kelgan vaqtida Yaqusa jangi Xolid ibn Validni kechiktirishlik jangi bo'lib o'tgan edi. Xolid ibn Validdan oldin Kolos Dimashqqa yetib keldi. Endi Dimashq himoyachilarining soni 17000 askarga yetdi. 17000 kishi Dimashqni qo'riqlaydigan bo'ldi. Lekin bu Kolos o'z-o'zidan Adadir qo'riqchilar qo'mondonini hukmronasiga keladi. Lekin Adadir bilan Kolos o'rtasida rosa ham bir-biriga shaxsiy adovat bo'ladi. Tahsabuhum jami'an va qulubuhum shatta. Oyatga muvofiq ularni bir deb o'ylanadi zohirdan, lekin qalblari bir-biriga qarama-qarshi, teskari, shaxsiy adovatlar. Lekin ikkosi ham eng katta qo'mondon Dimashq qo'mondoni bo'lgan Tomusni hukmi ostida. Shu vaqtda Xolid ibn Valid ham o'zini qul ostidagilarni tartiblab, hamma bo'lingan taqsimot askarlarini, qo'mondonlarni yig'ib, bir toifasini mashvara qiladigan, uni maslahat beradigan bir hay'at tashkil qiladi. Va Xolid ibn Valid asosan bu qilgan ishi bir-biriga xabar ulashishlik va tezda hukm chiqarishlik va tezda o'sha holatni o'rganishlik, tezda o'shanga javob qaytarishlik bo'lgan. Shuning uchun Xolid ibn Valid radhiyallohu anhu aksar holati askariy istixbori holatga tayangan. Va Xolid radhiyallohu anhu o'zi doim uyg'oq, ya'ni sergak, hamma holatdan xabardor bo'lgan, doim hujum uchun tayyor turgan inson bo'lgan. Ba'zilar aytadiki, Xolid ibn Valid uxlamaydi. Xolid ibn Valid mutlaq dam olmaydi deb ham tarixda zikr qilinadi. Shundek ajib qo'mondan bo'lganki, tarixda mislsiz. Shundek Xolid ibn Valid juda ham kuchli askariy istixborot tashkil qilgan va doim atrofdagi bo'layotgan ozgina harakatdan ham xabardor bo'lib turgan. Va shuningdek Xolid ibn Valid 4000 otliq bo'lgan rusa mohir choqqon chavandozlarni o'zini qo'l ostiga qo'yib va bu 4000 kishi zahira askarlari hisoblangan. O'sha Yaqusa jangidan keyin tartibga solib 4000 askarni otliq chavandozlarni ehtiyotdan o'zini qo'l ostiga qo'ygan. Bu askarlar buyruq beradigan bo'lsa, o'sha buyruq asosida to'g'ri kelgan ishni qilib ketishlik kerak. Ha u ish xabar olib kelishlik bo'lsin, ha u ish hujum qilishlik bo'lsin, ha u ish biror bir yerda yorib kirishlik bo'lsin. Xolid ibn Valid askarlar bilan shunday qilib Dimashq qarab yo'l oldi Yaqusadan keyin. Dimashqqa
Tahminan 12 mil qolganda Marjus Safar degan yerga kelib to'xtadi. Marjus Safar mintaqasiga. Tomus bu ham qaror chiqardida Xalid ibn al-Valid Dimashqqa kelib muhosara qilishligini kutmaymizda, Dimashqdan tashqariga chiqib Xalidni kutib olamiz. O'sha yerdan hujum qilamiz. Tomus bu qo'shinni Damashq tashqarisiga chiqib urushadigan qo'shinni ustiga boshchi qilib Adadir va Kulus. Esingizda bo'lsa, bular to'g'risida aytib o'tganidek, ikkalasi bir-biriga shaxsiy adovati juda kuchli bo'lgan odamlar. Lekin Tomus har ikkisini lashkarga boshliq qilib, Dimashq tashqarisiga Xalid ibn al-Valid ro'barosiga to'g'onoq bo'lishlik uchun jo'natdi. Marjus Safar janubida Kiswa mintaqasi bor. Kiswa mintaqasi yaqiniga Xalid ibn al-Valid joylashadi. Kiswa hozirgacha Suriya mintaqalaridan hisoblanadi, Kiswa degan yer. Endi Kiswa mintaqasini janub tarafida bir vodi o'tgan, bu vodi daraxt bilan to'lgan, ya'ni bunday daraxtzor bo'lgan vodi bo'lgan. Endi g'arb tarafida bo'lsa, Kiswani bir kichkinagina adircha bo'lgan. Ba'zi bir adirchalar bor, lekin o'sha yerda bir yaqqol ko'zga tashlanib turgan adir bo'lgan Kiswani g'arb tarafida. O'tdi o'sha adirni oldida va vodiy janub tarafida Rum qo'shini joylashgan. Hijratni 13-chi sanasi, ya'ni Jumadil Axir oyining 19-chi kunida Xalid ibn al-Valid radhiyallohu anhu o'z qo'shinini saf olishlikka buyuradi. Rum ham o'z qo'shinini Xalid qarshisida saf tortadi. Demak, bu jang Marjus Safar jangi. Marjus Safar jangi Xalid ibn al-Valid bilan Rum qo'shinining o'rtasida bo'lib o'tadi. Lekin Xalid ibn al-Valid radhiyallohu anhu ni qolgan askarlari hali yo'lda yetib kelgani yo'q. Bular kelgunicha 2 soat vaqt talab qiladi kelib musulmonlar qo'shiniga qo'shilishlikka. Shuning uchun Xalid ibn al-Valid ba'zi bir rejalarni qildiki, bu rejalar bilan o'sha kutib turgan musulmonlarni qolgan qo'shinni kelib ulgurishlik kerak. Shuning uchun ba'zi bir makrlar qilishlik kerak, hattoki haliglar yetib kelguncha. Xalid ibn al-Valid radhiyallohu anhu muboraza qilishlikni e'lon qildi. Va musulmonlar avvalgi safidan 3ta botir o'g'lon chiqdi. Birinchisi Zirar ibn al-Azwar va Abdurrahman ibn Abi Bakr va Shurahbil ibn Hasana. Bu ichasi oldinga chiqib, o'sha ikki taraf to'qnashadigan yerni o'rtasiga kelib to'xtadi. Va bular muborazaga raqiblaridan talab qildi. Kim biz bilan muboraza qiladi? Shunday qilib muboraza davom etdi. Uchchalasiga dushman tarafdan ham qo'mondonlar chiqdi. Bunday muborazalarda aksar janglarda musulmonlar g'alaba qozongan va o'z raqiblarini yer tishlatgan. Bu safar ham shunday bo'ldi. Har uchchalasi dushman tarafdan chiqqan qo'mondonlarni qatl qildi. Va boshqa agar musulmonlar safidan birortasi toliqib charchab qoladigan bo'lsa, darhol o'rniga almashib yana muboraza. Shunday qilib musulmonlar bu ishda tamomiy zafar quchdi muborazada. Bu safar ham Dilar ibn al-Azwar o'sha janglarda Rum qo'shini bilan bo'lgan jangda afsonaga aylanib ulgurgan. Ya'ni yalang'och botir, ko'ksi ochiq jangchi deb nomlangan. Dilar ibn al-Azwar har bir chiqqan raqibini birma-bir qatl qila boshladi. Birorta Rum qo'shini bunga to'g'onoq bo'lib jang qila olmayapti, illa qatl qilinyapti. Taqriban 1 soatcha muboraza bo'ldi. Hammasida mag'lubiyatga uchradi. Bu narsa o'zlarini ziyoniga bo'lganligini ko'rgan Rum endi umumiy hujumga o'tishlik kerak. Lekin Xalid ibn al-Valid radhiyallohu anhu yana ozgina hila qilib makr qilishlik kerak edida, hattoki orqasidagi kelayotgan musulmon qo'shini kelmadi hali. Xalid ibn al-Valid endi o'zi chiqdi. Endi Rum qo'shini uchun bu narsa g'animat vaqt bo'ldiki, Xalid ibn al-Validni qatl qilishlikka. Agar Xalid ibn al-Validni qatl qiladigan bo'lsa, tamom. Eng katta yutuq shunda. Rum qo'shini tarafdan maslahat bo'ldiki, kim Xalidga chiqadi. Kulus har bir muborazaga chiqqan jangchi qatl qilinganligini ko'rib o'zlari tarafdan bu umumiy hujum o'tishligini aytdi-da,
muborazaga chiqmadi Xolid bilan. Ammo Adadir bo'lsa, men hujum qilaman. Ya'ni Kolisni oldida o'zini bir pahlavonligini ko'rsatib qo'yishlik uchun Xolid bilan jang qilishlik uchun chiqadi Adadir. O'rtasida shaxsiy adovat bor. Adadir aytib o'tdik, rasa lug'al arabiyani fasih bilgan. Xolid ibn Valid bilan gaplashmoqchi bo'lgan vaqtida Xolid ibn Valid darhol hujumga o'tib, qo'lidagi nayza bilan Adadirni qatl qilmoqchi bo'ladi. Shundan keyin Adadir orqaga chekinadi. Darhol orqasidan Kolis chiqadi. Kolis ham Xolid ibn Validni qatl qilmoqchi, un bilan muboraza. Endi Adadir qochdi, endi Kolis chiqish kerak. Kolis chiqqan vaqtida Xolid ibn Valid rum qo'lidagi nayzani ishlatadi. Ishlatganda ko'p ham foyda bermaganligini bilib, qo'lidagi nayzani tashlab turib, yaqinroq kelib, yo qilich bilan yoki boshqa narsa bilan jang qilish kerak edi, birga urush kerak edi. Yaqin keldida olishib ketdi. Xolid ibn Valid Kolisni yerga qulatishlikka majbur qildida, yerga qulagandan keyin Xolid ibn Valid musulmonlardan ikkitasiga ishora qildida, buni qo'lini bog'lab asir qilishlikka. Buni ko'rgan Rum qo'shini juda ajablanib qolishdi. Bir oz oldin rosa hamosat bilan jang qilayotgan qo'mondoni endi yerda yotibdi. Asir bo'lib qo'li bog'lanib yotibdi. Bu narsa askarlarni juda ma'naviyatiga zarar qiladigan narsa. Shunday qilib Kolis qo'lga tushib qoldi, asir bo'ldi. Shu payt aligi orqaga chekinib ketgan Adadir o'zini oldiga otadi. Ya'ni Xolid ibn Valid bilan jang qilishlik uchun. Va biroz oldiga chiqadida arabcha til bilan Xolid ibn Validga xitob qilib, yaqinlash, menga yaqin kel. Shunda Xolid ibn Valid, "Menmas sen, meni oldimga kel" deb Xolid ibn Valid shunday qilib chaqiradi. Shundan keyin Adadir yana "Yaqin kel" deb Xolidga xitob qilganda Xolid ibn Valid, "Kelsang kel, bo'lmasam boshingni taningdan judo qilaman." Shundan keyin Adadir Xolidga yaqinlashib kelib, bir-birini gapini eshitadigan masofada turib Xolidga aytadiki, "Nima uchun sen o'zing qo'mondon bo'la turib jangga chiqding? Muborazaga chiqding. Agar men seni o'ldirsam, askarlarning o'zi yolg'iz qolib, qo'mondonsiz qolib mag'lubiyatga uchrashligini bilasanmi?" dedi. Shunda Xolid ibn Valid bunga javoban aytdiki, "Sen ko'rmadingmi? Seni chekinishga majbur qildim, undan keyin o'zingni sherigingni asir qilib oldim. Agar hozir men o'z qo'shinimga buyruq qiladigan bo'lsam, senlarni tor-mol qilib tashlaydi. Chunki ular senlar qanday hayotni dunyoda yaxshi ko'rsang, o'limni shunday yaxshi ko'radigan tashnalik bilan o'limni kutib turishibdi" dedi. Shunda Xolid ibn Valid aytadiki, "Isming nima?" dedi. Adadir aytadiki, "Meni kimligini bilmaysanmi? Men Azroilman" dedi Adadir. Shunda Xolid ibn Valid kulgan holatda aytadiki, "Sen Azroil deb nomlabsan o'zingni nomingni, o'sha nomlangan isming, ya'ni Azroil seni izlab yuribdi" dedi. Ya'ni joningni olishlik uchun. Shunda Adadir aytadiki, "Kolisni nima qilding? Asir olib. Nima uchun qatl qilmayapsan? Nima seni to'siyapti Kolisni qatl qilishligingga? Bu Rumni eng ishongan odamlaridan" dedi. Ya'ni o'rtasida shaxsiy adovat bo'lganligi uchun hattoki Adadir Xolid ibn Validga "Nech pul bersam, qancha bersam shu Kolisni o'ldirasan" deydi. Shu darajada o'rtasidagi adovat. Adadir va'da qiladiki, bir qancha tillo, bir qancha kiyimli ipak mato va bir qancha otlarni beraman agar Kolisni qatl qilsang" deydi. Xolid radhiyallohu anhu aytadiki, "Bu Kolis uchun beriladigan pul. Endi bu Kolis uchun beryapsan buni, endi o'zing uchun qancha berasan?" dedi. Adadir aytadiki, "Nima xohlaysan?" "Men jizya xohlayman. Jizya berishasan" dedi. Adadir shunda achiqlandida, "Biz senga jizya to'laymizmi? Qanday senlar o'zlaringcha bostirib kelsang, biz senlardan kuchli bo'la turib senlarga pul to'laymiz." Darg'azab bo'ldi. Shu payt Adadir darhol hujumga o'tadi Xolid ibn Valid. Xolid ibn Valid ham hujum qilishni boshlaydi. O'rtasida katta to'qnashuv vujudga keladi. O'rtasida bir-birlarini qatl qilishlik uchun bor imkoniyati bilan urusha ketadi
bunisi o'zini mahoratini ko'rsatgan, bunisi o'zini mahoratini ko'rsatgan. Adadir Xolid ibn al-Valid tarafidan kelgan zarbalarni hammasini qaytarishga muvaffaq bo'ladi. Xolid ibn al-Valid hayotida bundek mahoratli jangchi ko'rmaganligidan dahshatga tushayotgan bo'lsa, musulmonlar buni ko'rib ma'naviyatlariga ta'sir qilyapti. Va buni aksi o'zlarini qo'mondoni Adadirga qarab Rum qo'shinining ma'naviyatlari yuqori bo'lyapti. Ana endi Xolidni qatl qiladi, mana endi Xolidni qatl qiladi bizni Adadir deb. Shunda Xolid ibn al-Valid ozgina orqaga qaytadi-da boshqa yo'l bilan hujum qilishlikni fikr qilib turganda haligi Adadir tabassum qilib Masihga qasam ichib aytamanki, men seni qachon xohlasam o'ldirishlikka imkoniyatim bor, lekin seni asir qilib olmoqchiman dedi Xolidga. Xolid ibn al-Valid juda ajablandi. Bu kundan oldin birortasi bunday yo'liqmagan edi Xolidga. Va shu yerda Xolid ibn al-Valid bir qaror qildiki, men buni ham tiriklayin qo'lga tushirishim kerak dedi. Shu payt Adadir o'zini askarlari taraf yura boshlaydi. Xolid ibn al-Valid buni orqasidan ketidan tushadi. Shunda musulmonlar yana qalbiga xursandchilik kiradida, endi Xolid buni orqasidan tushdi. Lekin ikkalasi ham otda bo'lganligi uchun Xolid ibn al-Validni oti Adadir otidan ancha sus bo'lib tolgan, charchab qolgan ot bo'lgan. Buni ko'rdidan Adadir Xolid ibn al-Validni otini zaifligini bilib boshqa qilib, uni yanada charchatmoqchi bo'ldi. Xolid ibn al-Valid orqasidan quva ketdi. Shunda Adadir aytadiki, "Sen meni sendan qo'rqayotganligim uchun qochyap deb o'ylamagin. Men bilib qo'ygin malakul mavtman, ya'ni o'lim farishtasiman. Qachon xohlaydigan bo'lsam, darhol ortimga qaytamanda seni joningni olaman", dedi. Shu payt Xolid ibn al-Valid bildida mushkilot hammasi otida ekanlik. Ota charchagan, toliqqan, yaramayapti. Darhol otidan tushdida Adadir tarafga piyoda yura ketdi. Qo'lida qilichi bilan. Shu payt Adadir Xolid ibn al-Validni qarshisiga qarab piyoda kelayotganligini ko'rdi. Kim bunday qila olaydi? Nahotki Xolid piyoda kelyapsa men otda bo'laman. Lekin bu juda chiroyli fursat bo'ldi-da dedi-da chopgancha Xolid ibn al-Validni tarafiga yugurdi, darhol o'sha yerda turgan holatda qatl qilaman dedi. Endi tasavvur qiling mavqifni. Xolid ibn al-Valid yerda, ammo Adadir bo'lsa ot ustida yugurgancha Xolid tarafga kelyapti. Yetib kelsa qilishi bilan ursa Xolidni qatl qilsa. Yugurgancha kelyapti ot bilan Adadir. Darhol Adadir Xolid ibn al-Validni kallasini olishligi uchun qilichni tortdi. Dushman safin sindirar Xolid ibn al-Valid. Mujohidga dars bo'lar Xolid ibn al-Valid. Ertalabki eshittirishlarimiz mana shulardan iborat edi. E'tiboringiz uchun tashakkur. Alloh subhanahu va taoladan ushbu kuningiz uchun barakotlar berishini so'rab qolamiz. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh. Ibn Valid urush sirlarin bilar, shiddat bilan jang qilar, dushman undan qaltirar. Xolid ibn Valid dushman safin sindirar Xolid ibn al-Valid. Mujohidga dars bo'lar Xolid ibn al-Valid. Dushman safin sindirar Xolid ibn al-Valid. Mujohidga dars bo'lar Xolid ibn al-Valid. Mag'lubiyatni unutgan, itoat mahkam tutgan, doim janglarda yutgan Xolid ibn al-Valid. Mag'lubiyatni unutgan, itoat mahkam tutgan, doim janglarda yutgan Xolid ibn al-Valid. Dushman safin sindirar Xolid ibn al-Valid. Mujohidga dars bo'lar Xolid ibn al-Valid. Dushman safin sindirar Xolid ibn al-Valid. Mujohidga dars bo'lar Xolid ibn al-Valid.